350 dolar bilan kuniga 100 dolar yoki 50 dolar topadigan biznes hozir o'rgatamiz do'stlar, qaranglar. Mana shu apparatning narxi 350 dolar ekan. Bu videoda ko'rishingiz mobilda shu apparat bilan nima qilish kerakligini ko'rsatamiz. Undan tashqari bu yerda uskunalar juda ham serob. Bunaqa assortiment men oldin chiqarmagan edim. Bunaqa ko'p assortimentni. Xo'p, azizlar, qaranglar, bu yerda kompressor bor, qoliblar bor, pena generator bor va hattoki yangilik bor. Mana bu g'ishni qarang. Pena blokni o'rtasi teshik, yangilik bu. Va yana mana bu shapkasi ham bor, zaborga ishlatsangiz, tepasiga yopgani. Ko'ryapsiz, videorolik zo'r bo'ladi. Biz yana undan tashqari bularni ko'rsatgandan keyin ishlab chiqarishni o'z ko'zim bilan ko'raman deydigan insonlar uchun mana sizlarga rosa ham ko'pgina gipsa bloklar. Qaranglar, hozir ishlab chiqarish o'ziga ham kiramiz. Tak tak tak. Oho. Mana do'stlar, tomosha qilinglar, qishda, qish oyida. Bolalar ko'rmanglar. Mana bular endi masalliqda endi bu. Ha, xomashyo. Solinadi, buni nimaga solinadi? Bochkalarga solinadi. Dastur tayyorlab. Hattoki mana bu shapkalisi ham bo'lar ekan. Do'stlar, qaranglar, mana bunaqa shapkali zaborga. Demak, videorolik zo'r bo'ladi. Ishlab chiqarish ham ko'rsatamiz. Videorolik ko'rishingiz mobaynida. Mana esa adresni tanishtiraman. Adres Namangan viloyati, Uchqo'rg'on tumani, Qo'g'ay qishlog'i. Do'stlar, videorolikni boshlashdan avval agar sizlarga malol kelmasa, bir donadan like tugmachasini bosib qo'yinglar. Biz esa boshladik. Kamoldin, qalaysiz? Ishlaringiz yaxshimi? Va alaykum assalom. Ishlaringiz zo'rmi? Qarang, 350 dollarga qanaqa biznes boshlaymiz? Xo'p, 350 dollarga tom shuvoq nimasi? Mana pena generator bor. Xo'p, loy bochkasi bor, kompressori, mikseri. Hamma yo'q, yangi. Xo'p, bu narsalarimiz 350 dollarga boshlasa bo'ladigan nima? Ha, demak, значит, tomga lombos qilinadi-ku, og'irgina. Ana shu lombos hozir innovatsiya bo'lib, pena shuvoqqa aylanibdi. Ko'pchilik pena shuvoq qildiryapti. Pena shuvoq qilish uchun do'stlar, qaranglar, bitta pena generator sotib olasiz, rastvor bochka. Sizga yana mana bu yerda mikser berishar ekan hamda kompressor nechtalik bu? 50 talik. 50 talik kompressor. A, pena generatorda odatda gel bo'ladi. Kupik, bunda rastvor qilasiz, mikserda aralashtirasiz, kompressorda haydab beradi pena shuvoq. Pena shuvoq. Bularni olib borganda zakaz qilsa, quyib ko'rsatib, o'sha jarayonni tushuntirib beramiz. Mana shu komplektning narxi 350 dollar ekan. 350 dollar. 350 dollar ekan. Mana shu 350 dollar bilan siz tom shuvoq qilaverasiz. Shunda bir kunda necha kvadrat qilishyapti bolalar? Bir kunda 150-200 kvadratgacha qilsa bo'ladi. Mana hozir bahor kelyapti, boshlanib sekin-sekin. Qarang, 1 kvadrat metrini nech bilan qo'yirishyapsiz? Endi har xil hozir 5 santimetr qilyatirganlar 35 mingdan boshlab, shu 50 ming, 60 minggacha qalinligi, zakasi qancha zakas qilsa qalinligi. Shunga qarab narx navosi ko'tarilib ketaveradi. Har holda siz shuncha apparat sotasizda, sizdan olib ketayotganlar bor. Bir kunda qanchadan pul ishlaymiz deyapti. Yaxshi tushyaptimi? 50 dollardan baland ishlayapti. 50 dollardan baland. Realni 50 dollar. Boya ikkalamiz ko'rishganimizda bittasi dedingiz 100 dollar ham ishlayapti dedingiz. 100 dollardan ham ishlaydi. Endi o'shunaqa 200 kvadratdan qo'yaradi. Bundan bag'iga mana xovlar ochiq, kunimiz uzoq. Qisqa bo'ladi. Do'stlar, ozgina fiziki mehnat bilan mana shu pena shuvoq apparatini bor yo'g'i 350 dollarga sotib olib, kuniga 50 dollardan 100 dollargacha ishlashingiz mumkin ekan. Ishlayman, ishlab chiqaraman deydigan insonlar uchun esa mana bu yerda nimalar bor? Qo'shimcha apparatlar bor. Bu pena shuvoq apparatdan tashqari. Qaysi biridan boshlaymiz? Bu yerda nechta o'zi? Bir boshdan boshlayveramiz. Xohlasa, mana bunimiz bu zakazga qilingan hozir endi. Yana kimga kerak bo'lsa, xuddi shunaqa holatda zakazga bitirib beraveraman. Peregorodka 14 lik. Uyni bo'lish uchun. Uyni bo'lish uchun. Rezbalik holati. Xohlasa buni bez rezbalik ipli qilib beraveramiz. Xohlagan nimasiga. Xo'p, bu yerda aka. Biroshdan ketdik. Endi mana peregorodka aralash assortiment holatdagisi. Bu ipli holatda 5 ta peregorodka 12 lik, 3 ta abishni 20, 30, 60. Xuddi shuni bu rezbali varianti. Bu ham 5 talik. 3 ta abishni. Bo'lmasa misiz, narxi bilan aytamiz bu qoliblar necha pulga donasi? Narxi mana aka, mana o'g'limiz. Pinna blok quyayotganlar bor. O'shalar qo'shimcha olamiz deysiz, necha pulga beramiz? Bunisini 1 million 700 mingdan beraveramiz. Dastavkasi bilan. 1 million 700 so'm. O'zbekiston bo'ylab. Peregorodka. 14 lik peregorodka. Mana o'g'limiz 2 million so'm. Assortiment holatdagisi. Xohlasin rezbali, xohlasin bez rezba. Ikkovini ham O'zbekiston bo'ylab 2 million so'm yetkazib beraveraman. Bu-chi bunisi? Bunisi o'sha rezbali holat mana uni nimasi? 12 lik, 5 ta 12, 3 ta abishni.
Endi dostum qarang, ishlab chiqarib, pina blok sotaman, gips blok yetkazib beraman deydiganlar uchun sizda assortiment juda ham so'rab ekan. Komplekt bo'yicha ko'rishamiz, tanishamiz. Mana bu bitta komplekt. Bu tarafda ham komplekt bor. Bu tarafda ham i oho, bu taraflar ham to'lib ketibdi. Qarang, qaysi komplektdan boshlaymiz? 3 talikdanmi? Endi Perigorodkan aka, seli Perigorodkasi bor mana. 10 talik bo'ladi, 10 ta 12 lik. Bunumuz ipli holatda, buni ham xohlasa rezbali qilib beraveraman zakazchilarga qarab, xohishiga qarab. Bunumuz narxi 2 million 120 ming so'm. Adashmasa sizdan olib ketib shunaqa narsa sotishadi, to'g'risa? Olib sotadigan bolalar ham bor. Ularga endi o'zimizning ma'nosi bor. Usta endi asosan o'z yetkazib beradi. Mana bu bitta komplektmi bu? Endi bu komplekt holatda legoli. Mana. Hoppa, olib yoqqa tushirib. Mana g'ishni shakli mana shunaqa chiqarganda. Aytgancha shu yerda mana bitta gap aytay. Biz hozir qoliplarni ko'rsatamiz, keyin mana shu qoliplardan ishlab chiqarilayotgan gipsa blokni quyilish jarayonini ko'ramiz. Albatta, olib borib quyilish jarayonini ko'rsatamiz. I yangiligimiz bor, yangiligimizni xalqqa ko'rsatamiz shuni. Xo'p, bunisi aka, rezbali xolasa bez rezba bu ham qilib beraveramiz, legoli. Xo'p, bunimizni narxi O'zbekiston bo'ylab 1000 dollarga olib borib o'rnatib dastavkasi ichida holatga o'rnatib beraman. Legoli qolib, demak 1000 dollar buni ichiga 3ta qolib kiradi, Lego ko'rinishda. Bular ipli emas ekan, ko'rapsiz, armaturali qilingan ekan. Bunga bitta rastvor bochka, hamda mana bu ham qo'shladim. Latoga kalonnas qo'shladi bittada. Bitta mana bu mikser hamda loy bochkasi. Loy bochkasi. Pena kompressori. Kompressor 50 talik bu. Kompressor 50 talik Samara sammesni. Xo'p. Bunimiz pena generator i pulizator. Pulizator yog' sepib tushur. Pulizator mana bu yerga yog' sotishsiz mana shunda. Topib qo'ymaydi shuni kimsa blok. Mana shu 1000 dollar a? 1000 dollarga O'zbekiston bo'ylab yetkazib. Endi qarang, 1000 dollar O'zbekiston bo'ylab deyapsiz-da, endi Xorazmga 1000 dollarga yetkazib berasiz-da. Endi biz yaqinroq shu yerga kelib olib ketaman deydigan insonlar uchun mana bu legoli qoliplar nechta bilan mana shu komplektatsiya. Xo'p. Legoli qolblarimiz mana shu o'zimiz territoriyaga Toshkentga bo'lgan joyga yo'q to'xtang birinchi Qo'g'ayga kelib olib ketadiganlar Uchqo'rg'onga kelib olib ketadigan odamlarga shu yerda o'zidan bunimizda 800 dollarga beramiz shu yerdan 800 dollar 800 dollarga xo'p vodiyga chiqarsangizchi Andijon, Farg'ona, Marg'ilon, Qo'qonga siz o'zingiz chiqarsangiz dastavka qilib mana shuni o'zim chiqarsam vodiyga mana o'sha 3ta alina o'zimiz territoriyaga bo'ladigan bo'lsa Namangan, Farg'ona, Andijonga Hop 830 dollarga olib borib o'rnatib beramiz. Do'stlar, shetga kelib olib ketsangiz 800 dollarga olib ketaverasiz. Endi nima uchun dollarga deyishingiz mumkin? Bizni Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston ham tomosha qilyapti. Endi perevod qolasiz o'zingiz so'mga. Ular tushunmayapti. Shuning uchun dollarga promo aytilyapti. 800 dollarga olib ketasiz agar shu yerga kelsangiz. Agar siz Andijon, Marg'ilon, Qo'qondan bo'lsangiz 830 dollarga shuni uyingizga olib borib o'rgatib qo'yasizlar, to'g'rimi? Albatta. Toshkent yo'g'igacha. Endi ashi etab-etab ketyapti Toshkentgacha bo'lgan joygacha yo'l kirasi qo'shiladi xolos. Faqat Andijon mana shu o'zimiz territoriyaga bo'lyaptimi? Shu 300-400 ming atrofida yo'l kira oladi, shuni hisobi qo'yilyapti-da. Xuddi shunday. Eng uzog'i Nukus, Xorazmga o'sha 1000 dollarga borib taqaladi. O'sha yerga boradigan bo'lsa, yo'l kirasi 1000 dollarga taqaladi. Faqatgina narx yo'l kiraga qo'yilyapti xolos. Buni narxi 800 dollar ekan shu yerga kelib. Agar ozgina harakat qilib ustini qo'lini ushlab qissang 800 dollardan tushib beradi. Shu chetga kelib. O'sha yerdan kelib olib ketayotgan akalar ham bor. Shu narxda mana. Endi aytaman bunaqa. Bu standart-a, bu standart ishlab chiqaranasi standart. 20-30-60. Xo'p, bunisi ham xuddi shunday rastvor bochka, pena generator, mikser hamda kompressor va pulizator mana bu g'ildiraklar nimaga mana? G'ildiraklar o'sha kompressorimizni nimalari mana. Hammasi yangi Samara. Kompressor ekan. Unda ham xuddi shunday komplektda. Qo'shimcha mana nima deydi? Latok kolonnasi. Latok g'ish chiqadi bundan, to'g'ri. Bu ham ichida. Bu ham ichida. Bonus. Bu endi standart bo'lgani uchun bundan arzonroq bo'lish kerak-a menimcha. Yo bir xilmi? Yo, bunisi 900 dollar aka. 900 dollar. 900 dollarga O'zbekiston bo'ylab olib borib o'rnatib beraveramiz bunisini ham. Faqat bitta narsasi esdan chiqib qopti hozir aka. 1 minut. Mayli. Xo'p, nimadir esdan chiqib qopti, sizlar uchun ko'rsatishmoqchi. Ha, gel. Har komplektga bu siz qanday qilib qilish kerak? Har komplektga. Aka, mana shunaqadan bir paqirdan qo'shib beraman. Bonus bu. Bonus. Aksiya bu. Aksiya. Mana shu bir paqirdan qancha qish chiqadi keyin shunda? Xo'p, xolosa buni aka to'g'risi
toshni aytmayman. Nimagaki sababi hamma har xil holatda ishlatadi. Siz 1200 ta deb misol bizga 1200 ta 1300 taga yetadi deb berilgan. Ba'zi odamlar ko'pigina ideal holatda ligrovkasini toshni qo'ya olmasdan ozroq yetkazib qolsa, menga etadan kimon mancha ketdi, semuncha ketdi degan. Demak, 1200 ta chiqadi o'rtacha. O'rtacha shunaqa holatda chiqish kerak. 1200 dona g'ish chiqqan o'zi nech pul turadi bu paqir? Paqiri 270 ming so'm turadi. 17 kilolik. Bu hozir 16 kilo. Shu 255 ming atrofidagi. To'g'ri keladi. Do'stlar, bitta standart g'ish deylik, ha. Umuman buni tan narxi qanchaga boradi bitta hozirgi kunda? Uch qo'rg'on. Bitta blogini narxini aytasizda. Aka, buni hozir sexga borib, asha quyyatirgan bolani o'zidan realni nima axborot olamiz. Shu quyib foydalanayotgan. Demak, do'stlar, qaranglar, buni tan narxi quyilishini sexga qoldirdik. Sexga borganda u yerda gaplashamiz. Hozir biz mana bular narxini ko'rsak. Bu yoqqa mana ko'rasiz, bu yil anomal sovuq bo'lmadi. Qishda dast boshda qoram yoqqan yo'q. Bemalol olib ishlatib, ishlab chiqaraman desangiz, aka-uka yoki ota-bolam yoki oshna og'aynimi bemalol shu okadan sotib olib qilaverasiz. Bu ham shunaqa narximi? Bu qanaqa? Bu ham aka, xuddi shunaqa anoni Bizrezba varianti ipli holatda. Juda ko'pchilik ipli holatda ishlatib o'rganishgan. Xohlasa ipli, xohlasa rezbali. Ana bu temirli yaganda mana bu bo'shatadigan joyi, mana ikkiga bo'linadi-da, bu ikki yoqqa bo'linganda g'ishni tortib olishadi. A bu esa bu ipli yagan. Demak, o'rtasida farqi bordir hech bo'lmasa pulida. Farqi yo'q. Xohlasin, mana o'sha menga rezbali qilib ber deganga unchamcha mana unga ketadi vaqtim, summa ketadi rezbalarga. O'sha narsasi ham bonus bo'lib qoladi bunisiga. Gap yo'q, gap yo'q. Xohlasa shu rezbali ketaveradi o'shanar. Undan tashqari azizlar, mana bu yerda qoliblar bor. Ajoyib, ajoyib qoliblarni ishlab chiqarib qo'yishibdi. Qarang, mana bu yangilik, yangilik deganingiz mana shu edi. Mana birinchi sinfni topib oldim. Buni ham yaqinda chiqarganman. Xohlasa bunisi legoli, teshikli. Ikkita teshik. Qanaqa chiqadi? O'rtasi teshik bo'ladi. Bu shunaqa turbasi chiqadi. Xo'p, buni latoga kolonnasi bor. Buni hozir buni aka 3ta qolib bo'lsa, mana xolasini 100 lik diametrda, xolasini 76 lik diametrda. Bunimiz narxi ham 1200 dollar O'zbekiston bo'ylab. Bunimizni ham narxi shu. Aniqroq aytadigan bo'lsak, xuddi shunaqa komplekt oladigan bo'lsangiz, 3ta shunaqa qolib qolsangiz, mana bu standart qolib o'rniga mana bunaqa olinsa qancha bo'ladi? 1200 dollar bo'ladi. 1200 dollar O'zbekiston bo'ylab. Latoga kolonnasi xuddi mana shunaqa holatda, teshikli bo'lib, o'zi blogi ham shunaqa holatda chiqadi. Ispitaniya qilib, chiroyli qilib, alini qaqib qo'ydik bularni. Chotki narsa ekan, o'zi ham ko'rinishi ham chiroyli, ha, bularni odam ishlagisi keladi. Aka, simptom alinaqa shart emas-da. Simptomsiz qo'yaveradi. Do'stlar, qaranglar, kommentariyada fikrlaringizni yozinglarchi, mana yangilik. Biz to'g'ri bilaman, Pinoblok apparatlarini tez-tez chiqaramiz, sababi bu yog'i nima deydi, bahor boshlangani uchun qimirlab qolindi. Nima deysiz mana shunga? Yaxshimi qolib? Endi xuddi shunga o'xshash qolib mana bu yerdan bor ekan. Bu qanaqadir kichkinroq ekan bu. Bu 20 ga 20 40 shlaka blok razmerdagi xuddi shunaqa nimasi bor. Ikkita teshikli bu ham. Hozir buni sizlarga sexga olib borganda quyilish jarayoni bor. Buni kolonnasi bor shlaka blokda. I shapkasini yasadim hozir. Shapkasi bor ustiga. Buni urganda aka, mana bitta narsada. Odamlar zabor qilyapti. Xom g'ishdan yoki paxsadan qilgan betonlar yorilib, misol betonlar qishib, duvorlar ontarilib ketgan joylari ham ana shunchada. Bu narsani aka blogini urib, blogi yengil holatda bo'ladi, o'ta yengil. Orasiga beton quyib qo'yib, har 3ta 4tadan bittasiga beton quyib qo'ysa, tumbasi bo'ladi. Tumbasiga ham beton quyib qo'ysa, kolonnada endikak. Yengilligi uchun beton yorilmaydi, qishaymaydi, yo'q yo'q bo'lmaydi. Mobodo ashi ano blok ano loy alinaqalarga o'sha ontarilib ketgan taqdirda ham odamga hech narsa qilmaydi. Qilmaydi. Xudo xolasa bu ontarilmaydi asli. Buni puli qancha buni? Buni narxi 2 million 700 ming so'm. 20 ga 20 dedingiz, a? 20 ga 20 40 lik. 40 lik. Buni hozir xudo xolasa video jarayonida managa hozir bloklarni olib kelamiz, hozir sexda turibdi. Blogini olib kelib, tumbasini olib kelib, hozir terib, chiroyli shuni tushuntirib beramiz yana. Do'stlar, qaranglar, hozir bu yerda assortiment qolibcha juda ham ko'p ekan. Siz baxtingizga ko'p ekan. Faqatgina standart bu yerda Lego emas. Siz sotib olayotganda bitta penegenerator, mikser, bochka olgandan keyin siz qoliblarni ko'proq oling. Standartdan bir ikkita qilib oling.
Peregrodkadan bitta qo'ling, mana bunaqa qolipdan oling, ana bunaqa qolipdan oling va ishlab chiqarishni boshlang. 3-4 ta emas, bir 5-6 qolip oling, o'shanda zo'r bo'ladi. Mana bu ishlaveradi. Nechta qolipgacha ishlaydi bu? Bu ishlaveradi, bu 10 ta qolip qo'yasin. Spet qiladi. Spet qiladi. A kompressor kechgacha ishlaveradi, bitta kompressor yoraveradi. Kompressor bitta mundan kechgacha 3 yoraveradi. Mikser ham bitta yetadi. Faqatgina siz ko'proq ishlab chiqaraman desangiz, standart hozirgi kunda bitta pinna blok qancha dedingiz? Hozir blok narxi o'zimiz territoriyada 11 ming so'm sotilyapti. Sotilayotgan 11 ming so'm. Yo'q, ishlab chiqarilganda nech pulga tushadi? Rasa borsa 7 ming so'mdanga to'xtaydi. 7 ming so'm bo'lsa 4 ming so'm qolyaptimi? Shunaqa. 10 chaqidan 40 ming, 100 tasdan 400 ming qoladi. Bir kunda 200 ta qilsa 800 ming qol bor ekan, to'g'rimi? Bor. 800 ming so'm bor ekan bir kunda, qaranglar. 4 ta qolib, 5 ta qolib qolsang 800 ming so'm bor ekan. A 350 dollar bilan kuniga 100 dollargacha pul topishingiz mumkin ekan, agar siz penashovoq bilan shug'ullansangiz, agar tomga penashovoq qo'yaman deb. Hattoki o'zingiz agar qurilish qilsangiz, penashovoqni shuncha emas, mashincha qo'lsangiz ham bo'laveradi. Zo'r bo'ladi. Yengilcha bo'lmaydi, o'tkazib bittasi ko'pchilik aytdi, yengil tomib qoladi, yengja yengil bo'lmaydi. Buni ham og'irligi bor. Bor, bor. Endi aka, mana yerda oxirgi anliqamiz qoldi, qolib. Bunimiz shu farg'onalik akalarimizni qolibidan shu bir xil qolib o'zim mustaqil yasab ko'rdim. Qo'limdan keldi, xudoga shukr, zo'r. Idealni holatda diagonallari o'ta cho'tki. Mana bu tekis holatdagisi. Tekis. Anonisi tagi alinganaqa holatdagisi. Ichidan ko'rsatsak, birinchi martasida o'xshata olmadim, ikkinchi martasida uni. Bu qanaqa tagi nimasi? Bu g'ishi o'sha 20-30-60 bir xil. Faqatgina bu ham sharnirli. Sharnirli. Sharnir. Hop, mana bekitayapti. Hozir nimadir ko'rsatmoqchilar. Mana hali yaxshi tushunganim yo'q. Chunki bu sohada mana siz singa yangi mana aslida. Hop, bu yaqda. Shu o'rinda bitta gap aytaman. Qo'shnim ham shunaqa sotib olgan, ishlayapti, zo'r, zo'r ketyapti. Xo'p, gapiravering siz. Bunisi aka xuddi shuni, o'shunaqa varianti. Bu ham sharnirli. Shu profillari 1.7lik, o'ta baquvvat qilib, 0.0 chiroyli qilib qilingan. Hozir men sizlarga aka bitta narsani ko'rsatib qo'yay. Diagonallariga 100% ga javob beraman. Mana. Mana go'niya, mana bu. Go'niya, mana. Ko'ring, 0.0 ga 100% nol. Nitolga bu qoliblar hamma 100% hamma qoliblarim aka mana shunaqa nol holatda. Yana bitta gap aytishim mumkin Kamoldan. Do'stlar, qaranglar, mana shunaqa ishlab chiqaruvchilar ba'zilar olib kelib sotishadi. Bu bolon o'zi ishlab chiqaradi mana shu yerda. Va sexinglar ham shu yerdan qatta seximiz hozir haqlayapti. Haqli. Shetdan sotasizlar, men ko'proq shetda ko'rganman. Chunki o'zingiz ishlab chiqarasizlar, siz apparaturalarni bazadan ishlataman. Komoldindan olib ketib sotamiz deyishganda, shu komoldan shu yigit bo'ladi. Zo'r lekin, o'zingiz ham gipsa buloq quyasiz, o'zingiz yana gipsa buloq apparat sotasiz, ha? To'g'ri aytishim kerak, mana o'zim bir 5-6 kundan keyin boshlayman, sexim bor. Xohlasa 5-6 kundan keyin boshlayman quyishni. Hozir sovuq, saf. Hozir bitta quyib turgan, zakaz olgan o'zimizni do'konxonamizda sexiga boramiz, shu yerda qolgan nimalarni atayda tushuntirib beramiz, чтобы bu narsadan ubitkaga kirmaydigan haqiqiy realni foydalanayotgan odamni oldiga boramiz. Teplisi ham qilyapsizmi deyman? Teplisini o'tganini bitirdim, 3-4 yil oldin boshlagan. Ekmading ham bu yil? Ekdim. Nima ekdim? Qulupni ekdim. Qulupni. Uchqo'rg'onni qayqisi qulupnaga mashhur, lekin Uchqo'rg'onni boshqa joylardan qulupnaga ekishadi. Gapni ichiga kirmaymiz, bahorda kelamiz haliga. Pishganmi, mayda yoki apreldami? Duosi bir oydan keyin pishadi. Chaqiraymiz ham bo'lsa. Do'stlar, bo'lmasam hozir biz gipsa blok ishlab chiqaradigan joyga boramiz. Hozir yangiliklar tugadimi yoki yana bor? Yangiliklar bo'ldi, hozircha bo'ldi. Endi qolganini o'sha yerda quyib. Mana bu narx navosini aytmadik-ku, mana buni. Nech bo'ladi bu? Xo'p. 2 million 400 ming so'm. Aha, 2 million 400 ming so'm standart. Standart holatdagi tagi haligi kanatga kiradigan shublisi. Tekis varianti 2 million 300 ming so'm. 2 million 300 ming so'm, uni tekis varianti degan. Do'stlar, ana yerda ana bunaqa bejo qoliblarni ham ko'rsatdik. Endi o'zingiz bilasiz qaysi nimani olish kerakligini. Undan avval men hozir gipsoblok ishlab chiqaradigan joyga boramiz, ko'rsatamiz.
Kitting qasoz. Yana esdan chiqib qoldi. Akam, buni o'zini komplektatsiyasi 13 million so'm qilib beraman O'zbekiston bo'ylab. Komplektatsiya pinni generator o'sha narsalar bor. Hamma yo'q bular. Latovga, kalonnasi hamma yo'q bor. A, mana tekis holatdagisini 12 million 700 ming so'm qildi. Shetga kelib olib ketishsa-chi, mana shu uyingizga kelib olib. Shu yerga kelib olib ketadigan bo'lsa, xo'p. Ochiq ayting. O'zi kelib olib ketadi, Isuzu, Pisuzu yoki Labo, Mabodo. Bir sekund aka. Hozir hisoblab olasin, lekin. Xo'sh, qanaqa bo'ldi? Xo'p, aka, mana bunimizni 11 million 500 ming so'mga yetkazib beraveramiz. Mashinadan. Jo'natasiz. Jo'nataveramiz. A, bunisining narxi 11 million 200 ming so'mga. Mana shu yerdan qilib beraveramiz. Faqat do'stlar, o'zingiz texnika qilib kelsangiz shunaqa narxda ekan shu yerda. A, atak dostavkasi bor ekan. Dostavka narxini ko'rdingiz? Dostavkasini nechib bo'lishin. Do'stlar, bo'lmasam biz ketdik. Ko'pchiligimiz kutyapti, kelsa blok apparatini ishlash jarayonini ketdik qani. Do'stlar, azizlar, mana biz keldik gipsoblok apparatda quyilayotgan gipsobloklarni ko'rish uchun. Usta, shu yermada? Bashir. Mana shu yerda. Mashinada keldik. Mana sizlarga qish faslida, qish oylarida bolalar tinmasdan quyilayotgan g'ishlari. Mana shu bulaylar aka, mana yangi-yangi qo'l botmaydigan holatda. Mana qo'shyapti. Bular zakazga qo'yishayotgan hozir mana. Kimishlar mumkin polni mana to'ldirishyapti hali hul holatida. Hozir yaqinda chiqarilgan ishlar bular. Yangi ekan bular. Yaqinda chiqarishdi. Hozirda olmasa mana ichkarida. Ichkarida ham bor ekan. Ichkarida ham bor. Ba'zilar aytishadi, biz quyusak hech kim olmaydi-ku deb. Hozir so'raymiz quyayotgan bolalardan. Ko'pchilik mana bu yerda. Balki ko'pchilik hozir quyishgani yo'q. Sababi bunaqa zdaniyasi yo'q. Bu zdaniyada qanaqadir ishlamayotgan joy shikli. Bularga omad kulib boqqan shikli. Qarang, katta joyda mana tepa berk kichkina joyda qilsa ham bo'ladi. Ey, qormanglar, qormanglar. Yaxshimisizlar? Mazana yaxshimi? Zo'msiz. Xo'p, qanaqa bo'lyapti ishlar? Yaxshimi? Yaxshi bo'lyapti. Xo'p, mana mikrofonni olamiz. Bir ikki og'iz sizga gapga solamiz deganda. Shuning yani, uzr so'rayman. Sizga bo'lar ekan. Assalomu alaykum. Do'stim, qarang, nechki sizlar? 3 kishimi? Biz hozircha ish faoliyatida 3 kishi ishlayapmiz. Mana quyilish jarayoni. Mana quyishyapti. Zo'r. Qarang, bir kunda qancha blok quyapsizlar? Bir kunda 400 tagacha quyyapmiz. 400 tagacha. Hozir qish kunida, yoz kunida 500 ta 600 ta quyiladi. Joy katta ekanda lekin, ha? Joy katta. Xo'sh, to'g'risini aytdi, qanchadan tushyapti bitta tan narxi? Qanchaga boryapti bitta pina blokni? Quyilishi. Bitta pina blok narxi o'zining tan narxi 5,5 mingga boradi. Ish haqqisi, oziq-ovqati hammasi bilan 7 minggacha boradi. 7 ming so'm. 7 ming so'm. Qanchadan sotyapsizlar? 10 ming 11 ming sotyapmiz hozir qish kunida. 10 ming 11 ming, ha? Mana hozir quyilishini ham ko'rsatamiz. Bu nima, shapkami bu? Bu shlaka blokni shapkasi. Ha. Demak, zaborga shapka ekan-da mana bu quyilayotgan, ha? Ha, zabor qilsa ham bo'ladigan tashqarida qolblarimiz bor, shuni shapkasi. Gap yo'q. Zo'r, lekin 4 ming so'mdan qolarganda bitta pina blokdan, ha? 3-4 ming qoladi. 3-4 ming qolarkan. Bir kunda 400 tadan qilsangiz dahshat bo'ladi, lekin. Xo'p, shunaqa. Azizlar, mana qaranglar, chotka chiroyli chiqqan, ha? Bu endi shapka ekan bu, zaborga qilingan. Shapka ham qilsa bo'ladimi? Yurmaydim bu. Bo'laveradi. Buni shkafga qilib qo'yadi, rudmon shuvoqmi yoki? Shu qumdan shkafga qilib qo'ysa ham turaveradi. Hamma tomonlama udobni hozir sizlarga olib borib qo'yib ko'rsatib chiroyli. Hozir yana o'sha sexga boramiz, ha, endi sotilayotgan joyga boramiz. Mana buni nimadorni hozir ko'rsataman, deyaptilar. Endi bloklarni, tumbalarni qo'yib, ustiga o'sha shapkasini qo'yib chiroyli qilib ko'rsatib qo'yamiz. Qanday holatda bo'lishi kerak. Bolalar, bo'lmasam biz ketdik. Sizlarning ishlariga omad. Mana bu yerni ham to'ldiring. Yozda menimcha to'lib tursa kerak. Zakaz yaxshi bo'lyaptimi, zakaz? Zakaz zo'r. Zo'r. Qamoldan biz ketdik bo'lmasam, do'stlar, hozir biz mana ishlab chiqarishlarga ko'rsatdik. Endi yana o'sha haligi apparat sotadigan joyga borib, bir narsani ko'rsatamiz, qop ketgan ekan. Bu xolosi mana bunday narsa aka. Mana o'zimiz qayerga apparat sotgan bo'lsak, apparat sotgan odamlarimiz bilan o'sha viloyatdan, o'sha tumandan chiqqan odamga o'sha akalarimizning nomerini beramiz, blogini, misol blogi kerak bo'lsa blogini ham yetkazib beraveradi o'sha akalarimiz. Mana shu territoriyadagi Haqlobod tumani bu. Norin tumani, Haqlobod shaharchasi. Shu yerda mana shu Bahromjon ukamiz mana shu bloglarni quyadi. Zakazlar kerak bo'lsa blogga, shu yerga kelib zakaz berishi mumkin.
Mana agar kimga blok kerak bo'lsa, aslida bular zakazga qo'yishapti ekan. Aytsangiz, mana shunaqa blokdan shu yerda yasab berishadi. Hozir Norin tumani Haqloboddamiz, o'sha chetdamiz hozir. Shu ko'rib oldingiz, mana shu yerda agar jo topa olmasangiz, shu insonga telefon qilsangiz, nomeri turibdi, sizga shu bolalar nomerini berishadi. Do'stim, qarang, apparat sotib olayotganda pul yo'q insonlar nima qiladi? Misol uchun, cho'nchagida umuman pul yo'q. Cho'ntagida pul bo'lmasa, bitta pasport bilan ham olish mumkin. Smart marketing degan shu bitta firma bor. Shu orqali kreditga ham chiqarib beraveramiz. Gapi. Do'stlar, pulingiz bo'lmasa ham shu biznesni qilishda sizda imkoniyat bor ekan. Pasport bor, ya'ni kreditga boshlasangiz bo'ladi. Biz esa ketdik bo'lmasa. Bo'ldi. Ketdik. Yana biz yana keldik-a bu yerga. Gepsa baloklarni tomosha qildingiz. Endi biz hozir nimani ko'rsatamiz? Kamoliddin. Xolosi mana zabor uchun qilingan narsani ko'rsatamiz. Kim uni kolonnasi. Kolonnasi. Xo'p, bu shapkasi. Bu o'rtasida blogi. Blogi mana shu apparatimizdan chiqqan mana. 20 ga 20 40. Kichkina bu. O'rtasi tishlashadigan bo'lib chiqadi. Xo'p. Buni hozir teskari qilib, buni unga tekis holatini nima qilib qo'ydik. Keyin qo'yganda tepasini olib tashlab, xuddi shunaqa holatga tekislab uriladi. Xo'p. Sizlarga shuni yetkazishimizdan maqsad zaborlar uchun. Zaborga mana yangilikda bu. Yangilik. Zabor. Zaborga mana misol loyalini qalardi uniga, g'isht uniga yengilgina. Bu uyib ketmaydimi zaborda? Uyib ketmaydi. Buni mana shu holatda ham turishini nima qilsa bo'ladi? Shuvoq-puvoq qilmasdan ham. Xo'p, rastvorni buni quygan mahali gel qo'shmasdan, parashok qo'shmasdan, sementini ko'pgina qilib qo'shib nima qilsa, o'ta qattiq tangillab ketadi. O'sha holatda shunday qo'yib qo'ysa ham turaveradi. 50-60 yilga xudo xolosa. Yo'q, biz hozir gipsa blokni sexini ko'rsatdik, undan tashqari buni ham ko'rsatadigan bo'ldik, sababi bu yangilikda bu sizlar uchun. Men haqiqatan oldin mana shapkani chiqarmagan edim. Bu haqida ham ko'rsatgan emas edim, shuning uchun ko'rsatamiz. Ko'ringlar mana, zo'r, chiroyli. Do'stlar, bo'lmasam doim ishlaydigan nomeringiz yetinchi. Xudo xolosa, doim ishlaydigan ikkita nomerimiz bor. 93lik 938 86 59. Ikkinchi nomerim 93lik 673 86 11 nomer ishlaydi doimiy. Gap yo'q. Azizlar, biz ham mana shu yerga yozib qo'yganmiz nomerlarni, istagan vaqtingizda telefon qiling. Bildingiz, kelib olib ketsangiz nech puldan olasiz yoki dastavka bo'lsa nech puldan tushadi. Videorolikni mana shu yerda yakunlaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.